Hello everybody, welcome to the Thai Language Training Center video classroom, and today we will learn lesson 139. Is that you, John? Sağdaşlar yaxşımısınızlar? Mesela kitabımız ahırlı şey dep qaptı. 139 ders. Is that you, John? So, when you answer the phone, what will you say? So, can you say something about it? When you answer the phone, what will you say? Of course, in English. Okay. Sağdaşlar, agar sizlar bir chet ellikning telefonini topshirib olsanglar, shuningga javob qaytuganda nima deb javob qaytarsizlar? Nima deb qo'yasizlar? Assalomu alaykum deysizlar. Okay, or hello, hi. Nima deysizlar? Okay. Anda mesela shu chet elliklar telefon qilsanglar, ular odatda nima deb o'tsanglar? Ko'pincha hello, this is Ablajon. Okay, mesela hi, hello, this is Ablajon. Vaqt nima desanglar, o'zimizning kimligini deyutimiz yani. Bu bo'lsa Ablajon. Demak, bu anglayotgan ovozimiz bo'lsin. Sen Ablajon yoki it's Ablajon. Bu nima desanglar, bir odatda telefonim qilganda. Yoki mesela bir organ bo'lsa, okay, hello, this is Thai Language Training Center, or blah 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 blah. Yeah, or this is a high company, right? Okay, yoki mesela hello, Ablajon is speaking. Okay, nima desanglar? Hello, Ablajon is speaking. Yoki nima desanglar? Mesela dukalasam. Okay. Hello, this is Ablajon. What can I do for you? Yeah, this is high education. What can I do for you? So, if you receive a phone call from someone who has dialed the wrong number, what will you say? So, if you receive a phone call from someone who dialed the wrong number, what will you say? Agar birasi xato sizga telefon qilgan bo'lsa, shu vaqtda nima deysiz? So what will you say? Sometimes you can say, I'm afraid you've got a wrong number. Okay. Ma'valaqa PK degan bir kino chiqdi, Hindistonda shunga wrong number. Deb shnama. Okay, ham deganda hi, hello, this is Ablajon. Blah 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 blah. Oh, I'm afraid you've got a wrong number. Demak, siz telefonni xato urib qolibsiz. You've got a wrong number. Wrong degan xato degan gap hamda. Or there's no one here by the name. Okay. Masalan, men Tomni chaqirib qo'ygan bo'lsangiz desa, may I speak to Tom please? May I speak to Tom? Yoki may I speak to Sophie? May I speak to Emily? Okay. Oh, I'm afraid you've got a wrong number. Okay, there's no one by the name Emily ismlik birasi yo'q bu yerda demakchi. So, first of all, let's learn some new words and then learn very interesting story about wrong number. Okay, I'm sorry that I'm saying so'zlarni o'rganib chiqaylik. Undan keyin bizniki shu nihoyatda qiziqarli bo'lgan bir mazmun bor, shu xato chiqadi. So, more work than usual. Hem de odatga qaraganda ko'proq ishilsa qaranglar va kishi ko'pkan bu. That would be called extra work. Okay, extra work. Okay, extra work. Hem de bu nima desanglar, ismini qo'shib ishlash. Yoki ish tugamaganlikdan ham qanday qilish desanglar, qo'shib ishlash. Jabr qilish deb qo'yamiz bu. Shuni extra work deymiz. Hem de bu Amerika inglizda work overtime deydi. Work ishlamak over, olqib ketgan time. Demek ki vaqtdan eshib ketgan holat ishlash. Masalan, kunda 8 soat bo'lgan bo'lsa, agar if you extra work qilgan bo'lsanglar yoki work overtime qilgan bo'lsanglar, sizlar 10 soat, 2 soat ortiq yoki 11 soat ishlasanglar, mana shuni nima deymiz sizlar? Extra work yoki work overtime. It's say if you work more than usual, you can say extra time. Yoki extra work. And the extra time degan bir simba bu odatda UK odatda Amerika inglizida overtime deymiz. A period of time in a football game in which play continues if the neither game has won in the in a usual time allowed for the game. Odatda bu futbol musobaqasida kelgan, masalan extra time deymiz. Masalan, belgilangan vaqtda ikki komanda birisi-birisini yengolmagan bo'lsa, odatda vaqt qo'shib turdi. Shu qo'shib bergan vaqtni nima deymiz? Extra
time deymiz. Extra time. Yoki Amerika ingliz tilida overtime. Okay, overtime deymiz. Look, they are students from other countries. Okay, they are students from other countries. Ular boshqa davlatdan kelgan o'quvchilar. So we are say they are overseas students. Okay, I'm saying overseas. Over degan atlab, balqib degan gap. Seas degan dengiz atlab. Shu dengiz atlab kelgan o'quvchilar qanday bo'ldi desanglar, chet eldan o'quvchisi bo'ldi. We can say foreign students. Chet ellik o'quvchilarga nima deymiz? Foreign students yoki international students. International degan xalqaro o'quvchi degan gap, sadoshlar. International. Demak, hamda overseas bo'lsa chet elning. Look, Lenovo, Microsoft, Dell, they are company. Okay, they are we can say companies, right? Shirkatlar. Shirkat degandan as qatqanda, y bilan oxirlash tushunami? Y ni aylantirib as qatimiz. Bu companies. Bularning bo'ldi desanglar, shirkatlar. And the American Microsoft and Dell are overseas companies. Bu demak desanglar, chet el shirkatlari. What about Lenovo? It's a home company yoki domestic company. Okay. And the Mike bir cho'ng shirkatda ishlaydi. Shuni nima deymiz? We can say Mike works for a big company. Mike works for a big company. Mark bir cho'ng shirkat qanday qilib ishlaydi. Look, my job is to repair cars. Okay, mening xizmatim bo'lsa, mashina remont qilish. Bu nima deymiz? A person whose job is to design, repair or build the machines, we can say engineers. Right, engineers. If someone's job is repair the car, we can say mechanic, right? Mechanic. But someone, especially a person whose job is design or repair or build, machines, we can say engineer. Okay, engineer. Adatda biz uygurcha engineer deymiz-ku. Demak, mashina laylaydigan, yasaydigan hamda shuni remont qiladigan hamda engineer deymiz. Yana birga mexanik deb qo'yamiz. Mexanik nima? Naqd shu remontchi bo'ladi. My job is to repair telephone lines. So that's called telephone engineer. Okay, next one is engineering. Ingenieurlik degan gap. Especially the activity of applying scientific knowledge to design, building of machines, roads, bridges, such as masalan yo'l, mashina, ko'rik, shularni ham laylab yasaydigan, hamda shu har xil bilimlarni ishlatadigan nima? Engineering deymiz. Injenerlik deb. Endi bu injenerlik deganga, masalan, nurg'un hozir, masalan, qurilish injenerligi, undan keyin o'sha yumshoq detar injenerligi, undan keyin har xil shunga o'xshash nima bor. Shuni nima deymiz? Engineering,工程师 deb qo'yamiz, shunami? Masalan, har xil bu injenerlikning turlari ma'lum, ko'p hamda. Agar an overseas engineering company, hamda chet elniki qanday injenerlik shirkati degan gap. Overseas engineering company. So let's practice. Practice makes perfect. First sentence. The boss wants me to do some. Okay. Xo'jayin meni qanday ishlasgan edi? Work qanday? Do some extra work hamda bir ismini qo'shib yoki bir atroq ishlashimni qanday xohlaydi ekan yoki ishlashni deydi ekan. What about them? They are students. What kind of students? Overseas students, right? Overseas students. Microsoft is a company, right? It is a company. A company is a company. Good, company. My job is to repair telephone lines. We can say telephone engineer. Telephone engineer. So, overseas engineering company. Chetel nima shirkati? Chetel injenerlik shirkati. So, text. First of all, listen and answer these questions
First of all, listen carefully. Is that you, John? Yes, speaking. Tell Mary we'll be late for dinner this evening. I'm afraid I don't understand. Hasn't Mary told you? She invited Charlotte and me to dinner this evening. I said I would be at your house at 6 o'clock. But the boss wants me to do some extra work. I'll have to stay at the office. I don't know when I'll finish. Oh, and by the way, my wife wants to know if Mary needs any help. I don't know what you're talking about. That is John Smith, isn't it? Yes, I'm John Smith. You are John Smith, the engineer, aren't you? That's right. You work for the Overseas Engineering Company, don't you? No, I don't. I'm John Smith, the telephone engineer, and I'm repairing your telephone line. Okay. First question, is Mr. Turner speaking to John Smith? So is Mr. Turner speaking to John Smith? Yes or no? Yes or no? Yes, he is, right? He's speaking to John Smith. So who invited Mary, Mr. and Mrs. Turner to dinner? Who invited? Who? Kim taklif qilsa adashlarga eshitmoqqa. Who did that? Mary invited them to dinner. Okay, Mary invited them to dinner. Okay, number 3. Why can't Mr. Turner be there at 6 o'clock? Why he can't be there at 6 o'clock? Why? Because, his boss wants him to do some extra work. And that, ishdan sirt bir ishlashini qanday qilgan? Ishlashganda aytgan shunaqa. So what does Mr. Turner's wife want to know? What does Mr. Turner's wife want to know? Hamda uning ayolniki nimani bilishni xohlaydi ekan? She wants to know if Mary needs any help. Okay, hamda Mary'niki yordam kerakmi yoki kerak emasligini qanday qilsa ekan? Bilgisi bor ekan. What about number 5? Which John Smith does the Graham think she is talking to? Which John Smith? John Smith, that one, that John Smith, or John Smith, the telephone engineer? Of course, that one, John Smith from Overseas Engineering Company. Overseas Engineering Company. So read the text and tell me true or false according to the text. And so, tekstga asosan bolalar. Mush tuvandagi jumlaniki to'g'ri yoki xatoligini amon birdan biringlar. Agar to'g'ri bo'lsa true, haqiqatan rost degan gap. Agar xato bo'lsa false, to'g'ri emas degan gap. Number 1. Mr. and Mrs. Turner will be on time for dinner. Will they? Ular on time degan naq vaqtida bordi deydi. Sizlarning vaqtida borami? Is it true or false? According to the text, it is not true, right? It's false. Because Mr. Turner worked to do some, he has to do some extra work, right? And number 2, John Smith couldn't understand what Mr. Turner said. Is that right? True or false? Yeah, according to the text, yes it is. Number 3, Mr. Turner doesn't know when he will finish his work. To'g'rimi? Albatta. Bilmaydi shunami. Number 4, John Smith, whom Mr. Turner is talking to, work for Overseas Engineering Company. Is it true? No. He's not working for Overseas Engineering Company. He's just a telephone engineer, right? Telephone engineer.
Okay, everyone, in today's grammar focus, I'm going to talk about direct speech and indirect speech. Sağdaşlarım, bugünkü grammatik focus programımızda biz qısturma cümle ve özleştirme cümle üstü toxtalamiz. Hem de bana qısturma cümle degan gap şu cice yiyi bo'ldi. Başqalarning gapini naq şu öz petice özəlinin gibiga qısturub etsanglar, bunu qısturma cümle deymiz. Mesela o dedi, men aldıraş deb. Tamam. Demek hem de men aldıraş degeni hem de müşəriki xalqning gapini o'zgartmaylan bevosita qısturib etganlik. Mana bu direct speech. Hem de indirect bo'lsa nima desanglar, bu başqalarning gapini naq özümüzning gapiga aylantirib, naq buni shu o'zlashtirib cümle deymiz. Mesela o özünün erib ketganligini dedi. Okay, hem de bu qısturma cümle ve özleştirme cümle nəhayətdə gündəlik turmuşda köp uçraydı bo'lib, mesela xəbərlərdə. Mesela dövlətdə o başlıqqa prezidenti mundaq dedi. Bu mundaq qılğanlığın dedi. Mundaq boldu. Mundaq deganligin dedi. Degəndəkçə. Ondan sırtımda ama başqalarının gibi yetkizgəndə g'ayvat, bu pitni pasat degan nurg'un yerlarda qanday insanlar bu buningki nəhayətdə çoğ rolu var. Həmsə bugünkü şu nonda şunu bir nima qo'ysak. Endi bular şu ciceyin yönə qanday qilib ciceyiga aylandırış. Okay, həmsə qaranglar, ma'o aniqlan bir nima desanlar, qısturma cümlə. Demək, he asked me, what will you finish? When will you finish? Nima? Okay, endi ma'o nima desanlar, başqalarınki siz qachon buni tamamlaysiz, tugutasiz degan gapni qistiriblamak keldi, nima? Endi buni o'zlashtiruvchi jumlaga aylantirganda diqqat qilgan bir necha nuqta bor. Okay. Endi ma'o qistirma jumladagi ma'o nima desanlar, savol jumla. Alayda savol jumla. Okay, endi bu savol jumlaning tartibi qanday desanlar, when will you? Shunami? Okay, endi bu qistirma jumlada savol jumla tartibi bilan bo'lgan. Endi bu o'zlashtiruvchi jumlaga kelganda cho'lsanlar, buning tartibi nimaga almashdi desanlar, bayon jumla tartibiga almashadi. Onun diken endi alayda savol so'zi var mı yani savol almışı when degan narsa. Şu he asks me when şu alayda savol almışı yoki alayda savol so'zi question words nima. Şu başlab keladi. Onun diken şu savol almışının keyindik bo'lak bayon jumla bo'ladi. Bayon jumla degan ega xabar boshqa bo'laklar. Tushundingizmi? Ama bayan şekilde olur. Eğer qısturma cümlede o'qib qolsa ko'rsangiz, savol şekilde olur. When will you finish? When I will finish. He asks me when I will finish. Oradaki masal qanday desanglar, egisi almışdı. O menden mening shunama. Endi qarashtirib siz qachon tugutasiz degandan hamda o o'zimning gapiga aylandi o'ganda men yana nima desam, mening qachon tugutadiganligim ne? U so'di. Okay. And the qaranglar, he asks me, what are you talking about? Hey, siz nima deyapsiz? deb so'radi. Demak, he asks me what I'm talking about. Okay, hamda qistirma jumlada savol jumla bo'lgan bo'lsa, qistirgan shakli. O'zlashtiruvchi jumlada bu bayon qilmoqda. Bu nima boshlab keldi desanglar, mush alayda savol olmishi yoki alayda savol so'zi qanday qildi desanglar, boshlab kelgan gap. Shu whatning keyinda nima? Bayon jumla keldi. He asks me what I'm talking about. Meni nima deyotganligimni to'g'risi u qanday qildi? Endi so'radi. Demak, hamda shu alayda savol, shu qistirma jumla o'zlashtiruvchi jumlaga aylangan bo'lganda, bular shu savol so'zlarga diqqat qilmaysizlar. Who, whom, whose, what, how, when, why, where degandek. Hamda bu qistirma o'zlashtiruvchi jumlada oxiri qanday desanglar, bayon shaklida nim qilingan gap. Aniqda yana bir o'xshamaydigan shakl qarab bag'ala. He asks, are you John Smith? And o John Smith mu yoki emasligini menda qanday so'radi. Endi buni oddiy savol jumlaga kelganda qanday desanglar, uning shakli he asks me whether yoki if. Bu shunda whether yoki mandami shifo degan gapcho if bilan o'xshash. Bu ikkisini almashtirsanglar, uning keyin nima bo'ladi desanglar, bayon jumla bo'ldi. I am John Smith. He asks whether or if I am John Smith. O mening John Smith yoki emasligimni qanday qildi? So'radi. Okay.
Bunun qoidasi o'xshasham, shu bog'lovchi so'z bu sherdagi whether yoki if. Agar alayda savol jumla bo'lib qolgan bo'lsa, shu alayda savol jumla olmishi boshlab keladi, uningdan keyingisi bayon jumla bo'ladi. Endi bu yerki oddiy savol jumla deganimiz yes yoki no bilan javob berilgan jumlalar. Masalan, are you John Smith? Desa, yes I am. No, I'm not. Okay, bular qanday desanlar, whether yoki if ni ishlatamiz, undan keyin endi shu so'ralgan savoldan keyin endi men nima ish qilib o'rsanlar, bayon shakli, he asked me whether if I'm John Smith. She asked, does Mary need any help? Yes, she does. No, she doesn't. Endi bu özleşme cümlesi qanday keladi desanlar, shu bog'lovchi so'z whether yoki if Mary needs any help. She asks whether Mary needs any help. Bular ma'lum yerga egaga diqqat qilamiz. Does Mary any help shnama? Okay, endi bu yerga kelganda hamda jo'qima egisini bersanlar Mary bo'lish kerak. Endi bu yerga bog'lovchi so'z whether yoki if ning ma'nosi yoki mandami yoki manda emasmi degandek. Uniki keyindagi savol jumlalarni o'qiganda oddiy savol jumlani shu bayon shakliga o'zgartirib qo'ysanlar, bu qistiruvchi jumla o'zlashtiruvchi jumlaga aylanadi. Demak, alayda savol jumla bo'lamdi yoki oddiy savol jumla bo'lamdi, o'sha keyinlik bo'lak cho'qim qanday desanlar, bayon shaklida bo'ldi. Ya'ni ega, xabar va boshqa bo'laklar. Qo'shsam shu darsdagi muhimmatlarni bir takrorlab boqaylik. Masalan, o'rgangan qistiruvchi jumla va o'zlashtiruvchi jumla. Masalan, are you tired? Why are you tired? Yerib ketdingizmi? Nima ish qilib ketdingiz? So what does he want to know? Okay, endi yer ikki jumla, birisi oddiy savol jumla, yana birisi alayda savol jumla. Okay, endi masalan mana aylanda o'ganda he wants to know, okay, endi uni bilgisi boshlanami? If you are tired. He wants to know why you are tired. Okay, endi shu oddiy savol jumlada qanday qilib to'xtatsanlar, if ni yoki whether ni ishlatib tushunami? Uning keyindagi bayon shakli. You are tired. Demak, hamda sizning erib ketgan yoki erib ketmaganligingizni qanday bilgisi bor. Yana birisi sizning nima ish qilib ketganligingizni bilgisi bor. Bu alayda savol jumladagi savol olmishi why, uning keyindan qanday desanlar shu jumladagi savol jumlaning bayon shakli. Okay, next, are you reading? What are you reading? Siz o'qiyotgansiz, kitob o'qiyotgansiz, nima kitob o'qiyapsiz? Shunama, bu yerga kelganda what does he want to know? He wants to know whether you are reading. He wants to know what you are reading. And the savol jumlada hamda siz nima o'qiyapsiz yoki hamda siz o'qiyapsiz degan gap bor hamda shunga ishga bo'ldi. Keyingisi, do you always do your homework? When do you do your homework? Demak, do you always do your homework? And then, so what does he want to know? O'xshashlanma, he wants to know oddiy savol jumla bo'lsa if yoki whether qaysini qo'ysangiz bo'ldi. Bu savolni retlab etsak, qaranglar. Do you always do your homework? Shunami? Bu egisi you shunami? You always do your homework. Demak, he wants to know if you always do your homework, and he wants to know when you do your homework. And bu yerga when deb keldi emasmi? When degan shu boshlab kelgan gap. So write more new sentence. Guys, qaranglar, hamda ko'proq jumla yozbag'inglar. Masalan, are you tired? Why? Okay, masalan, ilgizini qarasanglar, what do you want to know? Sizdan nimani bilgingiz bor? I want to know whether you are tired. Tell me why you are tired. Okay, I want to know whether you are tired. Tell me why you are tired. Demak, hamda misharak why shakliga hamda mana deb birang degan bo'sh. Mana ulgu qilib ham qog'ozlarni ishlab boqaylik arkadaşlar. Masalan, are you dirty? Why? Siz meni to'p ketdingizmi? Nima ishqa? So, what do you want to know? Okay, and what do you want to know? Siz nimani bilgingiz bor desa, I want to know. Oddiy savol jumladagi whether yoki if nima? Whether nima keldi? Igakes you are dirty. Demak, I want to know whether you are dirty. And tell me why you are dirty. Nima uchun unda meni to'p ketganligingizni mana deb birang. Okay, next one is, are you busy? And why? Okay, I'm the Miata. So, what do you want to know?
Okay, siz nimani bilgingiz bor? So, I want to know oddiy savol jumlalarning whether yoki if tartibini shundoq almashtirsan nima you'ni oldiga ilib ham qandarsan bo'ladi. Arada savol jumlalari mush BPLni oldiga o'tkazib o'tgan emasmi? BPLni asli qaytarib qo'ysak ham qandarsan bo'ldi. So I want to know if you are busy and tell me why you're busy, right? So I want to know if you are busy. Tell me why you are busy. So tell me why you are busy. So are you cooking what? So what do you want to know? So I want to know if yoki whether BPLni asli o'rniga qaytarib olsakmi? You are cooking. So tell me what BPLni keniga you are cooking. Oson ekan bolalar, yaxshi oson. So I want to know if you are cooking and tell me what you are cooking. What you are cooking. So are you playing what? Siz o'ynayapsizmi? Voy nimani? So what do you want to know? Siz nimani bilgingiz bor? So I want to know if or whether you are playing. Shnama BPLni asli qaytarib olsak, I want to know if you are playing. Tell me what you are playing. Tell me what you are playing. Okay, next. So did Tom get up early? Why? So what do you want to know? You know, I want to know whether, yoki if. Endi yana bir men diqqat qilgan nuqtam, men savol o'tgan zaman so'ralgan savol. O'tgan zaman so'ralganda, odatda savolga aylantirganda biz va duriga yordamchi fe'llar chiqqanda asosli fe'ldagi o'tgan zamanni qaytib olib did aylangan, tushunami? Bu asli qaytarib olsak nima bo'lar desanglar? Bu yerda fe'l o'xshashlar asli qaytarib. Demak, endi buning bayon shakli Tom got up early. Tom bo'ldi o'rnidan turdi. O'tgan zaman shakli, tushunami? Shuni o'xshashlar if yoki whether keyiniga nima? If Tom got up early and tell me why Tom got up early. Bu asli qaytgani qanday desanglar, bu mo o'xshashlar o'tgan zamonga aylandi. So I want to know if Tom got up early. Tell me why Tom got up early. Tell me why Tom got up early. Okay, next one. Did Tom do his homework? When? Okay, but so what do you want to know? I want to know Tom did his homework, right? Yeah, okay, if he did his homework. So tell me why. I want to know whether Tom did his homework and tell me when Tom did his homework. So did Tom have a bath? When? So what do you want to know? You know, I want to know whether if Tom had a bath. So tell me when Tom had a bath. Tomning qachon hamda muncha tushganligini qanday qilib menga deb bering. Bo'ldi savoldoshlar, mana bugungi grammatik to'xtimiz mana shu yerda oxirlashibdi. Bo'lsa sizlar har bir savollarni yana qayta o'zingizlar bir qatam ishlab, har bir savol shakliga 5 dan bir jumla tuzib olsanglar, bu texmo yaxshi bo'ldi. Bo'ldi. That's all for today and see you next time. Goodbye.